Fan inklüziv ta'lim. Mavzu inklüziv ta'limning tamoyillari. Demak, ushbu mavzuimizni biz quyidagi rejalar asosida, ya'ni inklüziv va integratsion ta'lim nima? İkinci rejamiz, demak, inklüziv ta'limning tamoyillari va uchinchi rejamiz, demak, inklüziv ta'limning maxsus metodlari haqida sizlar bilan bugun suhbatlashamiz. Bizga ma'lumki, jamiyatimizda sog'lom, barkamol avlod bilan bir qatorda, demak, imkoniyati cheklangan, psixik yoki jismoniy imkoniyati cheklangan bolalar ham birga ta'lim olishadi. U xoh ko'rish imkoniyati yoki eshitish yoki harakat tayanchida yoki nutqiy imkoniyati cheklangan bola bo'lishidan qat'iy nazar, tengdosh sog'lom bolalar bilan birga ta'lim olishga yoki bo'lmasam ular qatori jamiyatimizning teng huquqli a'zosi bo'lishga haqli hisoblanishadi. Inklyuziv ta'limning integratsion ta'lim bilan farqli yoki o'xshash tomonlarini qaraydigan bo'lsak, inklyuziv va integratsion ta'lim bu imkoniyat cheklangan bolalar uchun qaratilgan ta'lim tizimi hisoblanadi. Lekin ularning farqli jihatlari bor. Bular nimadir? Albatta, inklüziv ta'lim nima degan? Inklüziv ta'lim biz birinchi mavzuimizdan bilamiz, hurmatli talabalar. Inklüziv ta'lim bu alohida yordamga muhtoj, imkoniyati cheklangan bolalarning sog'lom tengdoshlari bilan birgalikda umumta'lim muassasalarida, ya'ni bog'cha yoki maktab bo'ladimi, ana shu umumta'lim muassasalarida birga maxsus sharoitlarda, moslashtirilgan sharoitlarda ta'lim olishi hisoblanadi. Integratsion ta'limning inklyuziv ta'limdan nima farqi bor? Demak, integratsion ta'limning inklyuziv ta'limdan farqi shundaki, demak, integratsion ta'limda ana shu alohida yordamga muhtoj bolalarning sog'lom tengdoshlari bilan birgalikda umumta'lim muassasalarida mavjud sharoitga ko'nikib, moslashib ta'lim olishi hisoblanadi. Demak, inklyuziv ta'limda imkoniyat cheklangan bolalar uchun o'sha ta'lim muassasasi, u yerdagi pedagog xodimlar, bolalar, psixologik muhit, ijtimoiy muhit, hammasi, moddiy texnik baza, hammasi nima qilinadi? Moslashtiriladi. Integratsion ta'limda esa mavjud shart-sharoitga bola o'zi nima qilinishi kerak bo'ladi? Ko'nikishi kerak bo'ladi. inklyuziv ta'limning o'sha jamiyatimizda rivoj topishi uchun, imkoniyati cheklangan bolalarni to'la-to'kis qamrab olishi uchun, o'sha sog'lom tengdoshlari bilan teng raqobatbardosh bo'lib ta'lim olishi uchun bizga albatta mana bu quyida, mana ekranimizda ko'rib turganingiz tamoyillarga rioya qilishimiz kerak. Bu bizning asosiy qonunimiz, asosiy qoidamiz bo'lib qolishi kerak. Chunki aynan o'sha tamoyillarni agar bajaradigan bo'lsak, albatta inklyuziv ta'lim rivojlanadi. Demak, inklyuziv ta'limning tamoyillaridan qaraydigan bo'lsak, birinchi tamoyili bu e'tirof etish tamoyili hisoblanadi. Har bir tizim deymizmi, yoki bo'lmasam qonun deymizmi, qoida deymizmi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, albatta uni birinchi e'tirof etilishi kerak. Ya'ni e'tirof nima? Aynan o'sha ommaviy axborot vositalarida yoki matbuot xizmati yordamida yoki bo'lmasam ochiq seminar treninglar orqali yoki bo'lmasam o'sha eng asosiy hisoblanadi. Demak, davlat organlari tomonidan aynan qaysi vazirlikka qarashli bo'lsa, o'sha vazirlik tomonidan chiqarilgan qonunlar, hujjatlar bilan nima qilinish kerak? E'tirof etilish kerak. Masalan, inklyuziv ta'limni ham o'sha aynan vazirlik tomonidan Prezidentimizning o'sha inklyuziv ta'limni O'zbekistonda takomillashtirish, rivojlantirish chora-tadbirlari haqidagi o'sha buyruqlari asosida nima qilindi? Keng targ'ib etilmoqda. Demak, bu e'tirof etilish tamoyiliga nima bo'ladi? Misol bo'la oladi.
Keyingi tamoyilimiz demak ta'lim yoki bo'lmasam o'sha hamma uchun bir xillik tamoyili. Demak bu nima degani? O'sha sog'lom bo'ladimi yoki bo'lmasam jismoniy yoki ruhiy imkoniyat cheklangan bola bo'ladimi? Qanday bo'lishdan qat'i nazar u bola. U bizni qo'limizda tarbiyalanayotgan nuholimiz, tarbiyalanuvchimiz. Ularni barchasiga biz tenglikda millati, dini, irqidan, mansabidan yoki bo'lmasam ana shu tashqi ko'rinishi jihatidan qanday bo'lishdan qat'i nazar biz hamma bolaga teng qarashimiz, ularga teng munosabatda bo'lishimiz nima qilinishi kerak, ta'minlanishi kerak. Keyingi tamoyilimiz demak moslashuvchanlik tamoyili. Moslashuvchanlik tamoyili ko'proq aynan o'sha imkoniyati cheklangan bolalarga nisbatan qaratilgan. Chunki va xuddi shu bilan birgalikda sog'lom bolalarga ham bu tamoyil qaratilgan. Nima uchun? Chunki imkoniyati cheklangan bolalar sog'lom bolalarga va sog'lom bolalar imkoniyati cheklangan bolalarga moslashishi va bir-birini to'g'ri bir-biriga o'xshagan oddiy inson ekanligini to'g'ri nima qilish ongli qabul qilishini, ta'minlanishini bizga nima qilib beradi? Demak, ro'yobga chiqarib beradi. Aynan o'sha moslashuvchanlik tamoyili. Keyingi tamoyilimiz demak bizda o'sha inklyuziv ta'limning malakaviylik tamoyili. Bu nima degani? Aynan o'sha pedagog xodimlarning o'sha inklyuziv ta'limga, maxsus ta'limga imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlash uchun ularning bilim, ko'nikma, malakalari yetarli bo'lishi kerak. Buning uchun nima qilinmoqda hozirgi vaqtda davlatimiz tomonidan? Aynan qaysi muassasada inklyuziv ta'lim, inklyuziv guruh, inklyuziv sinflar ochilgan bo'lsa, ochilishdan oldin albatta o'sha yerdagi pedagog xodimlar malakasi maxsus yo'nalishda oshirilmoqda. Kichik seminarlar, kichik kurslar tashkil etilib, ana shu kurslarda ular o'zlarini malakalarini maxsus yo'nalishda oshirib olmoqdalar. Demak, keyingi tamoyilimiz bu komplekslilik tamoyili. Biz bilamizki, mana korreksion pedagogikada ham o'tganmiz bu tamoyilni bilamiz, logopediyada ham o'tganmiz komplekslilik tamoyilini. Demak, biz bolalar bilan, imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlaganimizda albatta kompleks yondoshishimiz talab etiladi. Demak, bunda albatta pedagog xodimlar, psixolog xodimlar, psixoneuropatolog, tibbiyot xodimlari va demak o'sha eng asosiy zanjirni eng katta bog'ichi bo'lgan demak ota-onalar hamkorligi va albatta mahalla hamkorligi juda ham muhim sanaladi. Chunki o'sha bolani inklyuziv ta'limga biz moslashtirishimiz, inklyuziv ta'limga jalb etishimiz bu oson kechmaydi imkoniyati cheklangan bola uchun va bu oson qiyinchilikni yengish uchun albatta mana shunday jipslashgan pedagog xodimlar, umuman tibbiyot xodimlarini, barcha xodimlarni jipsligi muhim sanaladi. Keyingi tamoyilimiz demak bog'lanishning mavjudlik tamoyili. Demak o'sha vazirlikdan viloyat boshqarmalariga, viloyat boshqarmalaridan tuman boshqarmalariga va tumandan demak ana shu muassasalarga bo'lgan bir-biriga uzviylik, bog'lanishlilik doimiy bo'lishi kerak va markazlashgan bo'lishi kerak. Markazlashganlik tamoyili ham bor mana bizda. Demak, markazlashgan bo'lishi kerak. Demak, qaysi muassasada inklyuziv ta'lim, masalan, mana bog'cha tizimida ochildimi inklyuziv ta'lim? Hamma bog'chadagi o'sha tayyorlov guruhmi, tayyorlov guruhdagi dasturlari o'sha maxsus bir xil ishlab chiqilishi, tuzib chiqilishi kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasam o'rta guruhmi, o'rta guruhga ham xuddi shunday. Yoki boshlang'ich sinf o'quvchilari bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha boshlang'ich sinflar uchun qaysi hududda bo'lishdan qat'i nazar, demak o'sha O'zbekiston hududini ichidagi barcha o'sha 1-sinfmi, 1-sinfni o'quv dasturi aynan o'sha bolalarni imkoniyatlardan kelib chiqqan holda o'sha mavzular turadi. Faqatgina mavzular birozgina soddalashtirilgan ko'rinishda ular uchun alohida maxsus dasturlar ishlab chiqilishi talab etiladi. Demak, biz inklyuziv ta'limga, integratsion ta'limga mana shu ekranimizda ko'rib turgan bir nechta toifadagi imkoniyati cheklangan bolalarni nima qilishimiz mumkin? Jalb etishimiz mumkin. Bu bolalarni, demak, o'sha
imkoniyat cheklanganligini yengil, o'rta og'irlik darajasiga qarab turib, nima qilamiz, qabul qilamiz. Chunki haddan oshiq og'ir darajadagi imkoniyat cheklangan bolani jalb qilishimiz ham bu bolaga nisbatan bizni nohaqligimiz bo'ladi. Chunki bola haddan oshiq imkoniyati og'ir darajada cheklangan bo'lsa, masalan mana murakkab imkoniyat cheklangan bolalarni inklyuziv ta'limda tortib ketishi bu juda ham qiyin. Bu vaziyatni biz albatta xolisona o'rganib, iloji boricha bunday bolalar uchun maxsus muassasalarda qolishini nima qilamiz? Taklif qilamiz. Nisbatan yengilroq darajadagi imkoniyat cheklangan bolalarni biz inklyuziv ta'limga jalb etsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki og'ir darajadagi bolalarni jalb etishimiz o'sha umumta'lim muassasalaridagi sog'lom bolalar ruhiyatiga ham albatta salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, albatta ijodiy ta'sir ko'proq bo'ladi. Masalan, o'sha bolalarda mehr, insoniylik, o'zidan nisbatan bo'lsin ojizroq bo'lgan insonlarga mehr, shafqat ko'rsatish, yordam berish hislarini nima qiladi? Bolalarda uyg'otadi. Lekin shu bilan birgalikda, masalan, ana shu bolalarda boshqalarga o'xshamagan noodatiy holatlarni, xatti-harakatlarni ular ham qaytarish ehtimoli yo'q emas. Chunki ularni xatti-harakatini qaytarish ularga vaqt o'tishi bilan odatiy bo'lib, bu o'sha sog'lom boladagi bir noqulay holatlarni, atrofdagilarga bir ko'rimsiz bo'lgan, bir hayratlanadigan bir holatlarni keltirib chiqarish mumkin. Bundan biz albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Endi biz bilamizki, inklyuziv ta'lim bu iloji boricha barcha imkoniyat cheklangan bolalarni qamrab olishga, ularni jamiyatga moslashtirishga. Chunki jamiyat faqatgina imkoniyat cheklangan bolalardangina iborat emas, insonlardan iborat emas. Uning katta qismi sog'lom insonlar va o'sha sog'lom insonlar bilan birga teng fikrlashi, teng qadam tashlashi, teng ko'rishi, teng suhbatlashishi uchun inklyuziv ta'lim, integratsion ta'lim nima qilingan, joriy etilgan. Bu ta'limning afzalligi juda ko'p. Faqatgina bu ta'limni amalga oshirish uchun biz o'sha yuqorida ko'rib chiqqan tamoyillarimizni har birini sidqi dildan bajarsak, barcha o'sha inklyuziv ta'lim joriy etilayotgan muassasadagi yoki ularni boshida o'sha nazorat qilayotgan boshqarmalar, viloyat, shahar boshqarmalari, respublikadagi o'sha vazirlikdagi boshqarma nima deydi mutaxassislar, agar yaxshi ishlasak, birdamlikda bo'lsak, albatta inklyuziv ta'lim imkoniyat cheklangan bolalarni jamiyatga to'la-to'kis qamrab oladi va ular alohida bir nima deydi jamiyatning kichik bitta bo'lakligi ekanligini, ular alohida bir qabilada emasligini, ular jamiyat bilan aralash ekanligini nima qiladi? To'la-to'kis his qiladi va xuddi o'sha insonlar kabi sog'lom fikrlashga, ular qatori birga ishlashga, mehnat qilishga o'zlarida kuch topa oladi. Biz tug'ilganimizdan boshlab eshitganimizga taqlid qilib, googlab, ig'ilab so'zlarni chiqarayotganimizga miyamizda, ongimizda hosil bo'lgan barcha fikr mulohazalarimizni atrofdagilarga rang-barang so'zlar bilan yetkaza olayotganimizga albatta shukrona qilishimiz kerak. Allohga beada shukrki, biz ko'ramiz, eshitamiz, yuramiz. Harakatimiz joyida, bemalol o'zimizni, o'zimiz barcha ehtiyojlarimizni qondira olamiz. Avvalambor mana shu narsaga biz doim shukrona bildirishimiz kerak. Va unutmasligimiz kerakki, shunaqangi insonlar borki, ular bizning mehr muhabbatimizga muhtojlar va iloji boricha imkon qadar biz ularga yordam berishimiz, ularni kamsitmasligimiz, imkon qadar ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerakligini biz doim ko'nglimizda his qilib turishimiz lozim. E'tiboringiz uchun rahmat.